Orzuları, armonlarını quchgan ota. Ko'zlaridan yosh emas qon to'kkan ota. Koshki yer yorilsa kirib ketsam der, farzandi daryolarga cho'kkan ota. Na tinching bor, na uyqing bor, sabr qayda? Olam ichra bundan og'ir jabr qayda? Huzuriga boray desang qabr qayda? Yetim qushdek har tomonga uchgan ota, farzandi daryolarga cho'kkan ota. Goh o'xshaysan izsiz qolgan musofirga, sening holing sig'mas ne tasavvurga. Yuragingdan ketmas dog'ing bir umrga, dunyoda eng og'ir dardni yutgan ota. Farzandi daryolarga cho'kkan ota. Bu qahraton sovuq seni qahringmidi? Oppoq qorlar yo intizor bag'ringmidi? Voh alam bittagina o'g'lingmidi? Dodi bag'r toshlarni yig'latgan ota. Farzandi daryolarga cho'kkan ota. Senga aytar izhorlarim bir olam deb. Abdulaziz, chaqiryapman ke bolam deb. Abdulaziz! Otemman chaqiryapman ke! Qirg'oqlarda yonib nola chekkan ota. Farzandi daryolarga cho'kkan ota. Orzular, armonlarni quchgan ota. Ilohim hech qaysi birimizga farzand tog'ini ko'rsatmasin. Akamizga sabr tilaymiz. Do'sti birodarlar, qadrdonlar, qo'ldan kelgancha yordam qilaylik. Eng avvalo umidimiz yolg'iz Xudodan.